Pirojkini bu usulini o'rgangunimcha menga buni o'xshatish biroz mashaqqat tug'dirardi. Lekin bu usulni o'rganganimdan so'ng avvallar nega o'xshamaganiga o'ylanib qolaman. Usti qarsildoq, ichi esa paxtadek yumshoq pirojkini mani talqinimda ko'ringlar. Siz qaysi usulda qilasiz va mani xatoyim bo'lsa, izohlarda yozib qoldiringlar. Va har doimgidek video retsept olishdan oldin oshxonaga bir qarab olamiz. Va bismillah deb ishimizni suvni gazga qo'yishdan boshlaymiz. 1 stakan sut va 1 stakan qaynoq suv. Qaynoq suv qo'shganimizda drojji yaxshi ishlab, xamirimiz oshishiga yordam beradi. Tuz, shakar, drojji va bir dona tuxum. Barcha gramm o'lchovlarni описание da yozib qoldiraman. Yumshoq xamir holatiga kelguncha un qo'shamiz. Shunaqa bo'tqa holatida bo'lganda bir qoshiq mayonez va уксус solamiz. Уксус ni ta'mi xamirda kelmaydi bu. Yanada воздушный bo'lib chiqishiga yordam beradi. Bir cho'mich yog' solamiz va yana xamir holatiga kelguncha un qo'shamiz. Xamirimizni oshirish uchun qoldiramiz. Kartoshkani bo'laklarga bo'lib, pyure holatiga keltiramiz. Sariyog' va ko'kat qo'shganda esa bu ta'm pirojkidagi eng xushxo'r ta'mni beradi. Oshgan xamirimizni zuvalachalarga bo'lamiz. Bir qoshiqdan начинка solamiz va tugilgan pirojkilarni o'rta qizdirilgan yog'da tillarang qilib pishirib olamiz. Yoqimli ishtaha, bu usulda albatta tayyorlab ko'ringlar.